Meni o'rta maktabida bugun 300 nafarcha o'quvchi ta'limni boshladi. Mana bu xonada 7 sinf dars o'tiryapti. Hozircha faqat 7 va 11 sinflar o'qishni boshlagan. Ertadan esa butun maktabda o'qish boshlanadi. Ko'p o'zgarishlar bor. Butun maktab bo'ylab faqat bir yo'nalishda yurish mumkin. Yo'laklarni o'quvchilar mana bunday xaritalardan bilib olishadi. Har xonaga kirganda qo'l dezinfeksiyasi uchun suyuqlik va salfetkalarni tashlash uchun ko'pgina axlat qutilari bor. Bugun maktabning 2 kuni. Shunday ekan o'quvchilardan fikrlarini so'raylik. Mana Niv, u 11 sinfda o'qiydi. 1 kun qanday bo'ldi? Qayerda bo'lishim va nima qilishim kerakligi aniq ko'rsatildi. Bu hayajonimni bosishga yordam berdi. Nimadan xavotirda edingiz? Men bitirish imtihonlariga tayyorlanayotganim uchun ortda qolishdan qo'rqqandim. Lekin o'qituvchilar bariga ulgurishimiz uchun hamma narsani yaxshi tayyorlashibdi. Rahmat, Nil. 7 sinflar uchun bu 1 kun. Mana Xolid. Xolid, bu o'zgarishlar ichra o'qishga qaytish qanday bo'lyapti? Ancha qo'rqinchli edi, lekin bir yo'nalishli yo'laklar, qo'l tozalash gellari bor. Bir yo'nalishli yo'lak bo'lgani uchun niqob taqishim kerak deb xavotir olmayapman. Men yaxshi sezyapman o'zimni. I need to have a mask and stuff and I've really settled in nicely to this school. Okay, well, katta rahmat, Xolid. Direktor Liam Hoyliga yuzlansak. Xolid o'zini yaxshi his qilayotganligidan xursanddirsiz. Ko'p o'zgarishlar qilibsizlar. Ha, butun yoz mavsumi davomida iyulda ilk e'lon berilgandan beri tinimsiz ishladik. Bir yo'lakdan tashqari maktab formasiga ham o'zgarishlar kiritdik. Endi biz formani har kun kechqurun yuvishni so'rayapmiz. Qo'l gellarini o'rnatdik. And I wanted to ask you about face coverings because niqoblar haqida so'rasam. Sentyabrdan boshlab mahalliy karantin ostidagi hududlarning maktablarida o'quvchilarga niqob taqish majburiy ekani aytilyapti. Bunga fikringiz qanday? It sounds very sensible and I Bu mantiqan to'g'ri, men uni xush qarshi oldim. Bizning maktab ham 2 haftacha oldin to'liq karantinda edi. Bu qaror endi ham bizga taalluqli bo'lishi mumkin. Lekin direktorlarga mustaqil tarzda qaror olish vakolati ham berilyapti. Shu sabab hozircha niqoblar bizda ixtiyoriy. Okay, thank you so much. Rahmat sizga. Maktab direktori Liam Howell. Aytganimdek, maktab to'laligicha ertaga ochiladi va bu yerda kiritilgan choralarning haqiqiy sinovini o'shanda ko'ra olamiz.